Endi bitta burundan cho'tki nafas olib bering. Qalay? Allohga shukr. Oldin shunaqasi bo'lganmi? Necha yilda shunaqa nafas olmay yurdingiz? Bu 5-6 yil bo'ldi. Oldin operatsiya bo'lgansiz. Bir marta bo'ldik. 56 yoshli. Bizga bir hafta oldin murojaat qilganlar. Jizzaxdansiz-a? Jizzaxdanlar. Zardor tumanida. 5 yil oldin operatsiya bo'lganlar, lekin eski usulda bo'lgan, burun to'liq polip bo'lgan bo'ladi kelganlarida va burun ichini o'zini tozalab qo'yishgan, u operatsiya 1 yilga yetgan va yana yopilgan. 4 yildan beri, 5 yildan beri bemorimiz qiynalyaptilar. Bizda operatsiya bo'ldilar, salkam bir piladan ko'proq, kosaga yaqin o'sma oldik. Hozirgi holatlari ideal holatda. Burun to'slari to'ppa-to'g'ri, hamma o'smadan tozalangan. Tomoqqacha ko'rinib turibdi, ko'rishingiz mumkin. Endi o'zlari aytib beradilar oldingi keyingi holatlarini. Operatsiya o'rtacha 3-4 soat davom etdi. Lekin operatsiyadan chiqqanimizda yarim soatdan keyin suv choy ovqat yeb o'tiribdilar, ketsam bo'ladimi uyga dedilar. Bunaqa yoshda, bunaqa operatsiyani o'tkazgan odamga zo'r rezultat. Qanaqa edi bu kelishingizdan oldin ahvolingiz? Juda ahvolim og'ir edi. Juda qiynaldim-da, rostjon. Mana Xudoga shukr. Mana bir haftadan beri yaxshi. Mana endi yana yaxshi Xudoga shukr. Operatsiya og'ir o'tmadimi? Yo'q. Hech narsa sezmadingizmi? Yaxshi. Chiqsa yarim soatdan keyin ovqat yeb o'tiribsiz, ketsam bo'ladimi deysiz. Biz hozir sizni chiqib, hozir bularni ozgina reanimatsiyaga olamiz, o'zlari kelguncha tepalarda qarab turamiz, ertaga javob beramiz desa, sizdan oldin chiqqan hali o'zi kelmagan, lekin siz bemalol ovqat yeb joyga o'tiribsiz. Voy Xudoga shukr. Tavsiya qilasizmi mana shunaqa burun bilan muammosi yurganlarga? Kelinglar, Xudo xolasa. Rashidjonning qo'liga kelinglar.